Mana Sparta regan obunachilarimizning 2015-yilda ishlab chiqarilgan Sparta. Mana Largus regan obunachilarimizning 2014-yilda ishlab chiqarilgan Largus avto. Mana Lacetti regan obunachilarimizning 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avto. Mana Cobalt regan obunachilarimizning 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Sparta regan obunachilarimizning 2015-yilda ishlab chiqarilgan Sparta avtomashinasi ikkinchi pozitsiya. Abi to'xtalar nikillana to'xtatib yoqtirib chiqilgan. Minetani borasa makinada obyekt ko'rinishlar joyida. Mana motor ovozlari yonib turibdi, eshitilib turibdi. Sensorlar yo'q, akkumulyatorlar yangi yuribdi. Balonlari. Balonlari ko'rsang, balonlari. Yo'q, hozir bir hozir salonni ko'ramiz. Sizga shiyar shkalada poliga ham bor, hop, chixoni ham bor ekan avtomashinada, bar bor. Probeg qancha bo'lgan? 154708 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish kiritilmagan, katta oynalar qo'yilgan. Orqasini ko'rsak. Hop, orqa eshigi shkalada mana. Orqada ham mana chixonlari yo'q, chixol yo'q ekan. Ana bor ekan, poliga bor ekan faqat. Sumkasi bormi? Yo'q, sumkasi yo'q. Orqasini bir ochasmi aka? Orqasini ochasmi? Metani bor, zapas. Zapaska bormi aka, yo'qmi? Bor, zapaska beraman. Yangi zapaskasi bor ekan, qo'shib beriladi. Narxi necha pul bo'lyapti aka? 58 deyapmiz, kelish beramiz. Variant parent bo'lsin, beramiz. Aha, 58. Variantga qancha boshidan bersa? Boshidan endi ko'ramiz. Aha, 30 40 millionni bersa, variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Qayerdagi denodiki? Termiz. Termiz shahrida avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. To'g'ri. 99 kod bilan. 556. 1844. Kraskasi tozami? Kraskasi tozami. Mana Largus turagan obunachilarimizning 2014-yilda ishlab chiqarilgan Largus avtomashinasi. Hop, motorlarni tanishtirib o'tamiz. Mana motor holatlari mana. Hop, metan ustuniga qilingan adashmasam. Shoklar ko'ramiz, shoklar. Toza turibdi. Akkumulyator holatlari ham pastda yangi holatda. Choklar. Mana yon tarafdan ko'rinishlari hozir. Balonlarni ko'rsak, balonlar o'rtacha sasiyanada. Hozir ish beradi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi afshkalari mana. Polik bor, chixol bor. Probeg qancha bo'lgan aka? 142 ming km masofani bosib o'tgan. Hop, orqasi hozir ko'rib o'tamiz orqa qismlarini. Hop, tepalariga mana bunday anolari bor. Bir zavod ishga shunkada keladi. Orqa eshik ochishkalari. Orqada ham chixol poliklari bor. 7 mestaligi bu? 7 mestaligimi? 6. Bu polni shunka bilan keladi hozir. Aytamizdan boshqa ma'lumotlarni olsak. Kraskasi qanday buni o'zi aka? Ma'lumot berib yuborasizmi aka? Parokda ozgina. Aha, parokda ozroqgina kraskasi bor ekan. Metani bor 80 tali. Aha, metani bor ekan 80 talik. Narxi qancha bo'lyapti? 95. 95 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham kelsak bo'ladimi? Ko'ramiz. Variantiga ham vaziyatga qarab kelishsa ham bo'ladi. Nomerlaringizni bering aka. 93 kodi bilan. 266 766 2770 raqamlari. Mana Lacetti turagan obunachilarim uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Hop, motorlarimiz mana motor holatlari. Hammasi. Hop, akkumulyatorlarimiz yangi holatda turibdi. Choklarimiz ham toza ekan mana. Hop, metani sonib qilingan adashmasam. Redukterlari.
Ne tane var mı ki? Ne tane var, 100 talik. 100 talik, ne tane var. Kraskası kan ne bunu? Kraskası orta kırılada. Valla nani görmemiz orta çıksasını oturup da. Orta kırılada azra var mı? Haa. Orta kırılası var iken. Salon da görürsek. Salon. Haa. İşi yapışık kanara. Poligon var, çikolan var, otomasyonda barları var. Audi sistemi. Probeg qancha bo'lgan aka? 160. 160 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirishlar yo'q. Shunkasi bormi? Ha, shunkasi ham bor ekan avtomashinada. Orqa eshigi yopib chiqqanlari bor. Orqada ham mana chixol polik hammasi bor. Mana yon tarafdan ko'rinishlari. Hop ortasında mana. Bir tane var. Bıçaklar qanday ekan? Bıçaklarni görsek. Mana shu bıçakları. Balonlar zapas balonlar mana shu joyda turibdi. Narx nech pul bo'lyapti aka? Narx qancha bo'lyapti? 65. 65 mingdan narx qo'shyapti. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Yo'q, faqat narx. Aha, faqat narxga. Nomerlaringizni bering. 90 kodi bilan. 940 79.07 denovikim qayerda ekan? Oltinsoy tumanida avtomashina. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Hop, 1.5 motorlarimiz o'zining motorlari. Hop, mana ki metal ustunovka qilingan akkumulyatorlar yangi turibdi. Yon taraf choklari, agresorlar bor. Hop, taraflari mana ko'rinishlar hammasi mana. Hozir kraska qarab doim aka. 10% cha petnosi bor ekan aka. Hop, mana ki balonlari, sakadiska balonlar qo'yilgan. Hop, hozir ko'ramiz. Ha, mana eshik ashuqalari. Cobalt nikeldan qilingan yozuvlarimiz bor. Poliklarimiz bor, chixolni ko'rib turibsizlar, qimmat chixoldan qilingan. Deno mashina bozori. Hop, mana ki ha, barlari ham o'zini barlari mana aytib o'tganimdek boya. Bu yerga mana ki qaysiga qo'yilganini bilinib turadigan datchiklar qo'yilgan avtomashinaga. Tepaga katta oynachiklar qo'yilgan. Darbamizga bunday qo'yib qo'yishdi. Ko'chib izlamas ekan, probegini so'raymiz akalardan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Probegi qancha bo'lgan? 113 000 km masofa bosib o'tgan. Yo'q, shunkasi yo'q. Mana orqa eshik afishkalari, orqada ham mana poliklar qimmatidan qo'yib qo'yishdi. Orqasini ham bir ochib olasizmi keyin? Mana yon tarafidan to'liq ko'rinishi avtomashina. Orqaga Mercedes stop faralari o'rnatilgan. Orqada metan yozuvlari ustunovka qilingan. Xo'p, choklarini bir ko'rsak. Choklari. Zapas balonlar joyiga ko'tarilibdi, mana choklari. Choklari ham toza turibdi avtomashina. Narxi nechta pul bo'lyapti? 85 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Variantiga 10% 20% da. Ha, 20% da qolsa variantiga ham kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering aka. 97 kodi bilan 500 o'ttiz 11 17 mi? 11 17